Kim 16 dediniz mi? Evet. Real ne? Ya bismillah bro 6 lüks kondisioner metan gazlar bulan 2014 bir katırıptı. Demek içini prastoy rulü hidravlika ekstra varyantıken maka çikolada işlep çıkardıkken 2020 yıl nekisi uçumuz var bir yağda 7700 gösaldı bu yaptı. Kobalt avtomobili, GVC renk kobaltımız. Başta uç çıkardıkken bu sekereydi. Generalini çıkarsa buladı mı? Farkı yok. 2014 yılı işlep çıkardıkken GVC renkte. Kobzunaştı kapot kırılı kraskası bor, kırılı armaşken de ben içti. Hogan içleri, salonları. Dostlar, roza girişimizde start vergenimiz. Roza girişimizde uçta avtomobil koyulgen. Ve bundan taşkarı 27'de soğalarımız. Yani bir tavoy teknikadan tortup, doğal pul yutuklar geçe mavcut. Roza girişimizdeki aslanlı soğalardan biri bu, bana bu centramız. Yani 2020 yılında işler çıkardığı yangi taşka okrayındaki mekanika centramız. Bundan taşkarı Damas avtomobilimiz okrayında 2014 yılında işler çıkardığı ve 2009 yılında işler çıkardığı uzunlu şahsi Matiz avtomobilim. Ve bundan taşkarı 27'de soğuğa, umumi soğuklar sonu 30'da biletlerimiz narkı 1.5 bin rubl'dan yok ki 22 dolar yok ki sümde soğukken de 220 bin sümde buladı. Demek bilet satıp oluş, hangi okulasını satıp oluşunuz mümkün? En köp bilet ögenin sonumuz ki S20 Ultra telefonu ham soğuğa sıfatlı biriladı. Demek şoşulamız dostlar bilet satıp oluş için kuydagi Sberbank kartaga 1.5 bin rubl'ni taşlayımız ve çekini WhatsApp orkali taşlayıp beymal ol. Bilet sotib olishingiz mümkün. Agar siz boshqa joydan bo'lsangiz, agar WhatsApp orqali bog'lansangiz, agar bilet qanday sotib olishni bizga tushuntirib berishimiz mümkün. Demak, shoshilamiz do'stlar, bundan oldingi videorolikni ham ko'ringlar. Rozigrishimiz juda ham chiroyli bo'ladi, halol bo'ladi, haqqoniy bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlarga Lazbek 28-mart sanasi, mart oyining, demak, oxirgi Samarqand mashina bozori va biz Samarqand mashina bozoridan sizlar so'ragan avtomobil narxlari, ya'ni Nexia narxlari bilan tanishtiramiz. Ko'pchilik aytgan, albatta qiziqqan Nexia'lar bo'ladi degan umidaman. Nexia 1, Nexia 2 yaxshi eskilari bu narxiga qarab hammasidan bor. Demak, bugun mashina kamroq, albatta videorolik qiziq bo'ladi degan umidaman. Like bosing, kommentariya yozing. Biz boshladik, qani, ketdik. Xo'p, Nexia'miz 2014 yılda ishlab chiqarilgan, GVC rangda. Egasi chiqardimi? Demak, gibrid motor, 1.5lik metan gaz va 2014 birka turibdi. Rulda gidravlika, kondisioner yo'q. Avtomobilimizda oddiy kalpakli diska, Nexia'larning hammasida bir xil. Demak, bu yoqda vallonlari yangi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Kraskalari bormi mashinani? 10 kırloda bir karı pütlöçesi var, tamam mı? 10 kırloda pitno var, nereye tam bunda? Hogan Radnoy. Demek içini prastoy, rulü hidravlika ekstra varyantıken. Bakın çikolada işlep çıkardık yani. Hop. Ne için bunun arka bunu? 5800 soru yapsam var. 5800 soru alışı. Tamam var. Keltir bir amız. Hoppa, tagları zavaskı oturuptu. Ben bir alın şumukka kılın geniken hazır oğlan. Ham chirg o'tma yani ham zang o'tmasin deb qo'yilgan. Xo'p, telefon raqamingiz nechchi? 97lik. 928-3644 ga telefon qilishadi. Faqat naqdga beramizmi? Naqd. Yetmaganiga yo'q-a, nasiyasi. Yo'q, vojibasi. Generalni chiqarib bera olamizmi? Generalni ham bo'ladi. Bo'ldi, afalleni, generalni prostoy farqi yo'q. Salomat bo'lasiz aka. 2010 mi? Ha, bir yerda ko'rsatdik, yili yangiroq, bir yerda eskiroq, 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Значит, Nexia 2-miz oq rangda kraskalari aka. Top-toza. Top-toza. 2010 son stramblyor. Motor ochilmagan hali. Qancha yurgan motor uchun? 162 000. Motorlari ochilmagan propan gazlarda. Metan. Metanmi? Zapravkasi qayerda buni? Zapravochni orqada. Ha, orqada. Ha, tushundim. Metan zapravochni orqada putlari bor. Xo'p, balonlar mana shunaqa sastayanisini. Chotki. Xo'p, ichlarini ko'ramiz. Narxi nech bu? 5800 so'raymiz. 5800 so'ralishi. Kechib beraveramiz. Akanchatini 5.5. Akanchatini 5.5. Hop, metani bor. Metan temir balon 80 talik yoki 90 talik bo'lishi kerak. Taqsinlari zanglamagan, ozroq bunaqa.
su ötken joylar bor, lekin chirish joylari ko'rinmayapti. 937 nomerlarda bagaj yaxshi yopildi. Aka, telefon raqamingiz necha edi? 99 278 71 00. General chiqarib bera olasizmi? Farqi yo'qmi? Farqi yo'q, birdan forma qilamiz, qo'lsanak qilamiz. Farqi yo'q, ha? Kelib ketar. Bir qo'l mashina. Demak, eshitdinglar, bir qo'l mashina, mashina sostavida. Qo'lsanak telefon. Bu mana Oppo Sweet Cobalt 2014 6600 ga savdosida pishishiga oz qoldi. Oz qoldimi? Ha, kapot kirillarda kiradi. 2014 6600 ga Cobalt 2014 savdo pishishiga oz qolgan. Oğlan savdo bo'lyapti. Demak, kutamiz ve sizlarga mana shunaqa ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz. Bektosh, rahmat. Ketdi. Xo'p, keyingi avtomobilimiz Nexia 2 2015, rangi oq, 614 ZD nomerlarda. Xo'p, demak, bu avtomotor, lyuks konditsioner emas, hech konditsioner yo'q, gidravlikasi bor, metan gazlari bor. Demak, yurgani 200 ming bo'ldimi aka? Yo'q, 1 kuruk. 1 kurukmi? Ha, 100 ming bu. 100 ming bo'ldi. Motor ochilmadi hali. Motorlar ochilmadi. Kraskalari? Yo'q. Pitno ham yo'qmi? Pitno mana shu yerda bor. Qayerda? Kapot ustida. Pitno bo'lgan. Qolgan joylariga o'tmagan? Bo'lmagan, ha? Yo'q. Tushunarli. Demak, balon o'rtacha sastayani, kalpakli diski, yo'l o'naklari qaytaruv chiroqlari bilan chiqqan varianti va bu yoqda mana bunaqa setda chiqqani uje. Xo'p, narxiga dedilarmi, narxini nech biladilar? 6000. O'tgan bozorimiz chiqdi, 5500. Nech pulga beramiz aka buni? Neç pulga beramiz? 6200 deyapsiz. 6200 deyapsizmi? Ha, kelishamiz. Bozor so'radimi o'zi narx? 5.5 ga bermaysizmi? Narx bo'lsa ham bermaymizmi 5.5 ga? Gaplashsa bo'ladimi? Ha? Narx bo'lsa gaplashsa bo'ladimi? Narx bo'lsa u ham hamma narx beradi, narsaga ber. Endi ba'zilar aytadiku, hozirroq kamida bir oyga unaqasiga bermaymiz. Faqat naq pulga 5.5 atrof plus minus gaplashib qolamiz. Telefon raqamingiz? 91 91lik 531 9640. 9640. Salomat bo'lasiz. Qayerning mashinasi? Tayloq. Tayloq. Samarqand Tayloq. Marhamat, 2020-yil Nexia 3imiz bor. Bu yerda 211 nomerlarda. Oq rangda ikkinchi pozitsiya bo'lishi kerak avtomobilimiz. Chunki protivtumanli farlar bor bunda. O'zi hozirgi ikkinchi pozitsiya va to'rtinchi pozitsiya chiqyapti. Aka, yurgani qancha ekan? Yurgani, savol. 18. 18 ming. Nechpul so'rayapmiz? 8.5 so'rayapmiz, kelishtirdim. 2020 18 ming yurgan, 8.5 ming. Kraskasi? Radnoy. Radnoy bo'lmagan hech qayerda. Telefon raqam? 93. 93lik 342. 35-35. Qayerning mashinasi? Ishtixon. Salomat bo'lasiz. Mayli aka. Eshitdinglar. 20 18 da yurgan. Savdo bo'lyapti, ko'rasizmi? 7700 ga savdo bo'lyapti. Mashin obsotarlar edi, adashmasam savdo qilayotgan bu yerda. Tirikchilikka 1700 ga bermayman deyishdi. Telefon qilasizlar, so'rayverasizlar bu yoqni. 2014 obunachilarimizdan biri mana Islom aka iltimos qilgandi, mokri asfalt svet Nexia 2 oling deb. Mokri asfalt mana mana 60 nomerlarda ekan. Qancha yurgan ekan bu, bilmaysizmi? Bu so'raymiz. Yo, bismillah, bro, 6 lyuks konditsioner metan gazlar bilan 2014 birka turibdi. Xo'p, demak, 2014lardan uje bu yoqda balon yaxshi, 2014lardan bunaqa qaytaruvchi chiroqlari bilan. Ye, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog' bo'ling. Qancha yurgan aka mashin? Mashin 100 ming. 100 ming, motor ochilmagan? Kraska bo'lganmi? Kraska, kapotida kraskasi bor. Mana eshikmidi, mana shu eshik qisqasi 3 ta detalda kraska. 3 ta detalda. Almashganmi, biror nima udar yeganmi? Qayer almashmagan. Udar yemaganmi? Yo'q. Nech pul narxi, gapiring. 5.5 ming kam bor. 5.5 ming kelishamiz. Telefon raqam. 5.5 ming, 5300 kam bor. 5300 kam borda kraska yo'q, yo'q, javob qatta gapiraveradi. 2008. Yo'q, ham bo'lmas, boshqa mashina ayt. Bunos. Ha, aka. Telefon raqamini ayting.
99'lik. 312. 312. 06-10. Xo'p, eshitdingizmi? Islom aka, eshitdingizmi? 2014'dan eshitilyaptilar. Bir qo'l, chunki mana ENA nomer o'zi 14'da berilgan edi. Demak, taglari ham yaxshi, mana zapaskalari bor. 5.5 ming kelishamiz. Yana nima kerak? Bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar. Xo'p, 2006 Nexia'ni biri. Nexia 2 emas, Nexia 1 ham bo'ladi albatta. Yurgani qancha buni? Yurgani qancha, motorlari qanday? 3-chi kuruk. 3-chi kuruk motor qilingan. Motor oldingi egasi qancha? Qancha oldin qilingan? 3 yil bo'lyapti. 3 yil oldin, 3 yil ichida qilmadingiz? 3 yil ichida qilmadingiz, hozir xarajati yo'q ha bo'lsa? Yo'q, hech qanday. Haligi sons tramblyor, metan gazlari, yangi akkumulyatorlarda yo'qdi. Akkumulyator bo'lan hammasi. Kraskasichi buni. Kraskasi qilingan emas. Mana bu yerda bitta pitni bor edi. Ha. Haligina. Bo'ldi. Unda ichiga o'tgan emas. Nech pul narxi? 5.5. 5.5. Bozor nima deyapti bunga 5.5 ga? 4300 da. 4300 mi? 4700. 700 mi? Narx bo'lsa ketadi 4700 ga. Ha? Yo ketmaydimi? Qancha? 4700 narx bo'lsa ketadimi yo'qmi? Qo'shsami? 5 deb. 5 deb turibsiz. Metani 100 talik ha? 100 talik. Qancha yuradi bular? 250. 250 300 da yuradi shahardami? Yo trassadami? Daliga chiqsangiz 300 yuradi shaharda. 250 ha shaharda. Telefon raqamingiz nechchi? 90lik. 90lik. 198 99 99 80 80 ga telefon qilishadi. Naq pulga so'rashsinmi faqat? Pul naq bo'lsinmi yo boshqa mashinaga barter yo variantga? Pul. Yo'qama solganman-da. Ha, faqat pulga. Ha, bo'ldi. 2014 Cobalt avtomobili, GVC rang, Cobaltimiz 665 nomerlarda egasi ichkarida o'tiribdi. Maza qilib yomg'irdan pana 4-chi pokoleniyadan chiqdi. Adashmasam propan, konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q. Значит, Yevropa pozitsiya bo'lishi kerak yoki birinchi pozitsiya bo'lishi mumkin. Xo'p, kalpakli diska, balon o'rtacha sastani. Qancha yurgan aka? Assalomu alaykum. Qancha yurgan mashin? 90. 90 ming yurgan. Kraskasi? Yo'q. Pitno, birinchi pozitsiya bu. Birinchi pozitsiya 90 ming yurgan. Mana ichlari. Narxi nech pul? 4-chi pokoleniya gazi bor. Aha. Nech pul narxi? 7000 deb. 7000? 14. 2014. 14, 14. Kelishib beramiz. Kelishamiz. Faqat narxga kelishamiz. Yo, variantga hammi? Yo. Telefon raqamingiz nechchi? 91lik. 91lik. 532. 532. 77-22. 77-22 ga telefon qilishdi. Qayerdan mashinasi bu? Bulong'ur. Bulong'urniki. Narxga bildi beramiz deysiz. Mana bu. Orqalari. Buni ham tushirib yuboring-ku. Qaysini? Buni ham tushiramiz, buni tushiraylik, keyin bularni tushirib ketamiz albatta. Xo'p, buni 2014 ha, adashmasam bu. 13 mi? Akapta motor tortamizmi bitta? Kapot tursa. Motorni ham tortib turamiz, kapotni ham. 4-chi pokoleniya, значит, propan adashmasam gazi, ABS-lik, 2-chi pozitsiya, mexanika. Nechta so'rayapsiz? 8.5. 8.5? Kraskasi qayerda? Kraskasi yo'q. Yo'qmi? Yo'q. 2013. Kraskasi yo'q. Значит, diska balon kapaklik, 2-chi pozitsiya, 2 mi 3 mi bu? Boshda 3 chiqqanidan bo'lsa kerak-da, chunki yonoyaklari knopkalik, ABS-lik, konditsionerlik. Xo'p, son ichlari chiqol. Ya, 3-chi pozitsiya bo'lsa, uni diskalari mana qilib bo'lardi-ku, mana shunaqa. O'rtasida 4 tani oldi kalpak emas, boshqacha kalpak. Xo'p, kraska bo'lmagan, hech qayer bo'lmasa. Bozor nima deyapti? Narx qildimi yo'qmi aka? 7200. 7200? 300 qildimi? Bermadikmi? Yo, beramiz narxga. Bermadik. Narxga bermaymizmi? Qo'shsami yo? Qo'shsa gaplashamizmi? Qayerning mashinasi? Ishtixon. Generalni chiqarsa bo'ladimi? Farqi yo'q. Telefon raqamingiz? 94lik. 488.
486 84 75 Sabomad bro. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz Nexia 2 oq rangda 1.6lik motor ko'ryapmiz metan gazlar bilan. Xo'p, konditsioneri yo'q, gidravlikasi bor. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari? Yo'q. Pitno ham yo'qmi? Xo'p, pitno kraskasi yo'q ekan. Xalpakli diska, nash oddiy. Salon ichlarini ko'p ketamiz. Lux knopkalik hammasi chuqur qilingan, unaqa oddiy. Rul Lasetti'ninki qo'yilgan. Nech pul narxi buni? 5.5. 5.5 kelishib beramiz. Bitta bagajni ochib ko'rsa bo'lar, aytgancha. Ochildimi bagaj? 5.5 ming so'rilyapti ekan ushbu avtomobil. Bosaymi sal? Kalitni ochamizmi? Bo'ldi, kalitni ochadigan bo'ldik. O'ylashib ko'rdik, uzr aka. Xo'p, demak 5.5 ming naqd pulga varianti ham bormi yo'qmi aka? Metani taglari, tugovlari ko'rasiz. Tapaska ключ taglari mana. Xo'p, telefon raqamingiz nechchi? Ha? 155. Nechchilik? 655 90lik. 90lik 655. 067 0679. 0679. Bo'ldi, salomat bo'lasizlar. 2015 ekan yili Nexia'miz. Degan nomerlarda. Degan anulari egalari anu qilishdi. Xo'p, demak. Uni sal ochiq chiqqan ekan, gibrid motor, 2015, metan gazlari bor, rulda gidravlikasi bor. Akkumulyatorda ko'p turibdi. Kirmasdan yo'l bermasangiz, biz o'sha qarab ketaveramiz. Bo'ldi, aka, ketamiz bo'ldi. Qayerga ketamiz, Bektor? Aytgancha qayerga ketamiz? Xo'p, 2015 bo'lsa, bu yo'llari o'ynaklari qaytaruv chiroqlari bilan. Assalomu alaykum. Aka qancha yurgan mashin? 1.5. Ekspert variant standart ekan, rul gidravlika, to'g'rimi? 1.5 150 ming yurgan, motor ochilganmi yo'qmi? Yo'q. Motor ochilmagan. Qayerning mashinasi? Payari. Payari. Kraskasi? Bo'lgan joylari bor. Nechi foiz? 50%. 50%. Nech pul deyapsiz? 5 ming. 5 ming kelishtiramiz. Telefon raqam 94'lik 288 0101 Orhan'ı bir de bozsa olsaydı eğer Cem yakışı bulardı eşitliyle. Hol demek kraskası bor iken 50% değişti indi. Padetalini gelip anıklaştırış gerek elbette. Oladık hem hoş neyse içiyle yakışsa sende. Nomer Toşkin'deki 01 turuptu. Orkasını açalımız dedik, açılmadı. Yoktan bozsa mı? Bozsa. Ko'rdingmi Bektosh? Bir tane küçük ne var? Bozish kerak buni sa. Taglari. Xo'p, metani mana ko'rsatdik. Metan aka, olamizmi buni? Olamizmi? Savdo qilaymiz. Yo'q, men savdo qilganim yo'q, men senga qilyapman aka. Tugadi. Qaysini? Unimi qo'yamiz, buni qo'yaylik avval. Xo'p, Nexia 2 oldimizda 2016 dedingizmi? Ha. Real ne? Niyajidin niku? Yangi degandek. Xo'p, gibrid, Lux konditsioner, biz gaz, gaz yo'q. Delkor 2016 01 Toshkent nomerda. Xo'p, orqa o'ynaklar, yon o'ynaklar. Assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi aka? Qancha yurgan mashin? 69. 69 ta motor ochilmagan azash? Yo'q. Kraska pitnolari? Kapot kirloda kraskasi bu. Almashganmi o'ziniki mi? Yo'q, o'zini. O'ziniki. Nech pul so'raymiz narxini? Gaz yo'q. 6000. 6000 kelishib beramiz. Telefon raqam? 90lik. 90lik. 605. 605. 2504 ga telefon qilishadi. Faqat naqdmi bu? Yo'q, variantga beramiz. Bo'ladi variant. Variantga gaplashsa bo'ladi. Naqd pulga variantga gaplashsa bo'ladi. Generalni afalini bo'ladi, adashmizlarki. Samarqandda afon bo'ladi. Xo'p, gaz yo'q deb aytdim bu ya, chunki ko'rmadik zapaska. Anaqa. Sastan turibdilar. Xo'p. Vaqlamiz endi, davom ettiramiz. Ko'rib turganimizdek avtomobillar juda ham ko'p emas uncha, lekin biz Nexia'ni ko'rsatishda davom etamiz. Nexia'lar qatordamiz chunki
Kobalt 080 2005 yılda ishlab chiqarilgan rangi oq Nexia'mız gibrid 2005 gibrid propanda. Yurgani qancha buni? 87000 yurgan. Motor ochilmagan zotda. Kraskasichi. Toza. Hamma joyi radnoy. Nechi pul narxi? 600. 6000? Xo'p, radnoy Nexia bir bor ekan oldimizda. 2006 ishlari, nokkalari mana 6000 so'ralyapti ekan narxi. Kelishib beramiz-a? Naqdga beramizmi yo'q? Naqdga beramiz. Naqdami? Nasiyagan bo'lar. Nasiyagan bo'lar. Gazi propan edi, 65 tali bunaqa balondan turibdi ekan, tak qismlari. Mana Nexia 1ni yaxshi sastanishidan so'ragan obnashlarimiz bor edi mana. Sizlar uchun Nexia 1 mana. Yaxshi sastanishda. Demak, telefon raqam 90'lik 605 25.04 Oldimizda oq rangdagi Nexia 2 avtomobilimiz yaqin oxirib ko'rsatsam yaxshiroq ko'rinadi ikkita kamera bo'lgani uchun. Xo'p, demak, avtomobilimiz 1.6 zavodjonda turibdi, metan gaz konditsioner, xo'p, akkumulyator va yomg'ir kiryapti 2009 95 ta motor ochilmagan. Yo'q. Kraskalari? Kraskasi toza. Toza pitni ham yo'qmi? Bitta eshikda mayda pitna chasi bor. Qaysi eshikda aka? Mana shu eshikda. Mollingdan pastda pitno bor. Mollingdan pastiga orqa eshik bitta. Qolgan joyi hammasi. Nechi pul narxi buni? 5.5. 5.5 kelishib beramiz. Kelishtirib beramiz. Variantga ham beramizmi? Barterga bo'ladi, barterga. Barterga. Barterga kelishamiz. Telefon raqamingiz nechi aka? 98lik. 573. 0189 ga telefon qilasizlar. Variantga ham yo'qmi, faqat barterga deysizlar? Barterga. Ha, variantga ham ko'ramiz agar iloji bo'lganda barter yo naqdga. Bo'ldi, tushundim. Rahmat. Xo'p, demak, yana bir Nexia qatoridan Nexia 2, yana oq rangda, yana 70 nomerda, chunki bizdan qarshi bozordan ko'pchilik bu yerda sotishga kelishadi, shunga bor, opsiyada tirikchilikka ham bor, har xillari bor. Demak, buniki gibrid 2009, metan gaz, rulda gidravlika, balki eksport variant bo'lishi mumkin. Xo'p, ichlarini ko'ramiz. Balonlar yaxshi sastanda. Assalomu alaykum. Aka, qancha yurgan mashinamiz? Lyuks, mok. 130 ta. Motor ochilmagan hali. Kraskalari? Yo'qmi? Alo darajada. Narxi nechi bo'l? 6000. 6000 kelishib beramiz-a, bitta bagaj ochsa maylimi? Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqamingiz. Nechilik? 91lik kod. 263. 40.00. Nechi pulga beramiz endi, xudo xolasa? Kelaversin ha bo'lsa, pulni olib. Bo'ldi, salomat bo'lasiz. Xo'p, eshitdinglar, ma'lumotlarni aytdik. Xo'p, endi o'zimiz akalarimiz ham zashit tirikchilikka olingan, adashmasam. Yo'q, endi gaplashib kelsalar bo'ladi. Tagi chirgan joyi yo'q, adashmasam ozroq kraska bo'lgan, mana tag joy. Endi bu yo'q ma'lumotlari telefon orqali bog'lansalar bo'ladi va ekranda yozib qo'yamiz mana bu yerda ma'lumotlarni. Davom etamiz. Maskani o'z karantin qoidalari kuchaytirilgan. Biz esa 2014 mi bu? 2014 Nexia 021 nomerda. Qancha yurgan? 134000 aka. 134000 yurgan. 1.6 lyuks konditsioner metanlari bilan. Motor ochilmaganmi? Yo'q. Xo'p. Kraskalari qayerda bor? Kapot krilo. Kapot krilo. Bu nechinchi yili bu? 14 yil. Nechi puli? 5800 yil puli. 5800. Kapot o'zi krilo o'ziniki bo'lganmi yo almashganmi aka? Almashganmi? Xo'p, znachti kapot krilo kraskasi bor, krilo almashgan deb aytishdi. Qolgan ichlari, salonlari. Nechi pul narxi? 5800. 2014. Rol to lyuks konditsioner. Orqasi ochilmadi-da, bitta bosamizmi? Kraskasi bor aka. Qayerda? Kapot krilo. Zapaskasi? Bor, bor aka. Uyda. Tagini ko'raylik bitta, ham yo'qlar.
Mana tayyor qismlar. Damas narxlari ko'rsatganman, ketdim. Damas narxlari qayerda qachon chiqadi? Xudo xolasa seshanba kun. Bo'ldi. Salom olay. Xo'p, demak, avtomobil yoqqan bo'lsa, kelishtirsangiz nech pulga dangal, nech pulga beramiz aka? Kelishtirib beramiz aka. Nech pul? 5600 qilgan. Bozor nima qildi? Narx qildimi? Bozor 5200 qilgan. 5200 qildi. Bermadik. Yo'q. Qo'shsa gaplashsa bo'ladi. Telefon raqamingiz? 93. 93lik 889 2700 2700 ga telefon qilasizlar, generalni chiqarib bersa bo'ladi. Bemalol. Gap yo'q. Sog' bo'ling.